Assalomu alaykum hurmatli futbol ixlosmandlari, sizlar bilan futbolning eng so'nggi yangiliklari, transferlar va qiziqarli ma'lumotlar ila futbol olami kanali. Do'stlar, hozirda karantin bo'lishiga qaramasdan uyda o'tirgan holda kuniga 4000-5000 rubl ishlashni istaysizmi? Unday bo'lsa, kommentariyadagi ssilka orqali ro'yxatda o'ting. Ro'yxatda o'tib bo'lganingizdan keyin 100 dollargacha bo'lgan bonuslarga ega bo'ling. Futbol olami barchangizga omad tilaydi. Ramos faoliyatini Realda yakunlamoqchi. Real sardori Sergio Ramos Ispaniya chempionatidagi g'alabadan so'ng faoliyatini Madrid klubida yakunlashini xohlashini aytib o'tdi. Menga bu yer yoqadi va buni barcha biladi. Men faoliyatimni shu yerda yakunlashni xohlardim. Men baxtliman va xotirjamman deydi Ramos. 34 yoshli Ramos 2005-yildan beri Realda o'ynaydi. U qirollik klubiga Sevilladan o'tgan va shu klub tarbiyalanuvchisi hisoblanadi. Kuni kecha Real Villarealni 2-1 hisobda mag'lub etdi va Ispaniyaning 2019-2020 mavsum g'olibiga aylandi. Barcha Real muxlislarini chin ko'ngildan tabriklayman. Yozda 8 nafar o'yinchi Juventusdan ketishi mumkin. Juventus tarkibda keskin o'zgarishlar qilishni rejalashtirmoqda. Juventus ushbu o'yinchilardan tarkibni yoshartirish maqsadida qo'yib yuborish mumkin. Bundan tashqari klub ularning shartnomasida belgilangan maoshlar ushbu futbolchilarning o'yin darajasiga mos kelmaydi deb hisoblaydi. Juventus ko'plab xaridlarni amalga oshirmoqchi, jumladan hujumchi Arkadiy Shmelik Napoli'dan Turinga ko'chib o'tishi mumkin. Real prezidenti Florentino Perez Madrid klubi forvardi Karim Benzemani oltin to'pga loyiq deb hisoblaydi. Benzema oltin to'pni olish kerak. Joriy mavsum undan yaxshi o'ynagan futbolchi yo'q. Realning barcha o'yinchilari yaxshi harakat qilishdi, ammo Karim boshqacha. Sergio Ramos Real uchun sardordan muhimroq o'yinchidir. Kurtua ham ajoyib va murabbiy bu jamoaning arxitektoridir deydi Perez. Benzema Realning chempionlik o'yinida dublga erishdi. Forward bu gollar evaziga top 5 ligalar tarixida eng ko'p gol urgan fransiyalik futbolchilar orasida 4-chi o'ringa ko'tarildi. Manchester City agar jamoadan Aguero ketsa, Lautaro Martinez bilan shartnoma imzolamoqchi. Shaharliklar Barselonaga qaraganda yaxshiroq moliyaviy holatdalar va o'yinchi uchun da'vogarlik qilishmoqda. Lautaro Martinez joriy mavsumda 40 ta o'yinda maydonga tushib, 18 ta gol va 6 ta assist qayd etdi. Eslatib o'tamiz, shaharliklar ustozi transferlar uchun 150 million yevro miqdorida mablag' olmoqchi. Bavariya Sevilya futbolchisiga qiziqmoqda. Braziliyalik himoyachi yana bir top klub e'tiborini o'ziga qaratdi. Bavariya Sevilya himoyachisi Diego Carlos bilan shartnoma imzolamoqchi. Germaniya chempioni braziliyalik o'yinchini 2021-yilning yozda shartnomasi yakunlanadigan Jerome Boatengga o'rinbosar sifatida ko'rmoqda. Himoyachi joriy mavsum Sevilya tarkibida 40 ta o'yinda maydonga tushib, 2 ta gol urishga erishdi. Eslatib o'tamiz, Diego Carlos uchun shuningdek Manchester City ham raqobat qilmoqda. O'yinchiga shaxsan Guardiola qiziqish bildirgan. Real klubining Ispaniya La Ligasida chempionlikka erishgani Londonning Chelsea klubiga naqd 15 million funt foyda keltirdi. Manbaning xabariga ko'ra, 2019-yilda Eden Hazard Real klubiga o'tayotganda Chelsea bilan transfer kelishuvida Madrid klubi La Liga chempionligini qo'lga kiritgan taqdirda London jamoasiga 10-15 million funt miqdordagi qo'shimcha bonuslar to'lash haqida band kiritilgan. Belgiyalik futbolchi uchun Chelsea'ga bonuslar bilan hisoblanganda jami 130 million funt transfer puli to'lanishi kerak bo'lgan. Ma'lumot uchun, Hazard joriy mavsumda La Liga o'yinlarida 16 ta o'yinda maydonga tushib, 1 ta gol va 6 ta golli uzatmaga mualliflik qildi. Azar jarohati bois mavsumning katta qismini o'tkazib yubordi. Ramos va Marcelo Real tarixidagi eng sovrindor futbolchilarga aylanishdi. Real klubi himoyachilari Sergio Ramos va Marcelo La Ligadagi g'oliblik bilan hisob bo'yicha Madrid klubi safida 22 ta sovrinni qo'lga kiritishdi. Bu bilan har ikki futbolchi qirollik klubi tarixidagi eng sovrindor futbolchilarga aylanishdi. Marcelo va Ramos Real safida 5 karra La Liga chempionligi, 4 karra Chempionlar Ligasi g'olibi, 2 karra Ispaniya Kubogi va 4 karra Ispaniya Super Kubogi sohibiga aylanishdi. Shuningdek, ular hisobida 3 marta UEFA Super Kubogi va 4 karra klublar o'rtasidagi jahon chempionligi ham mavjud. Inter yangi mavsumda jamoa bosh murabbiyligi postiga Diego Simeoneni olib kelmoqchi. Bu haqda Agdiario gazetasi bosh direktori Eduardo Inda xabar berib o'tdi. Simeone Atletico'ni tark etishini ikkala tomon ham xohlamoqda. Antonio Conte Interda kiyinish xonasida tartibsizlikni keltirib chiqardi va muvaffaqiyatsizlikka uchradi. Hozirgi vaqtda Madrid klubi rahbariyati moliyaviy qiyinchilikni boshdan o'tkazmoqda. Shuning uchun 16 million yevro maosh oladigan Diego Simeone bilan orani ochiq qilishga urinmoqda deb ta'kidlab o'tdi Inda.
Do'stlar, agarda siz videoni ushbu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, sabringizga tasanno va aynan sizni ushbu joygacha ko'rganingizni men bilishim uchun kommentariyada 10 raqamini yozib qoldiring. Qani ko'ramiz bizning kanalda krasavchiklar nechta ekan. Men esa sizlar bilan ertagacha deb xayrlashib qolaman. Bizdan yiroqlashmang.